Assalomu alaykum Koreya avtozakaz obunachilari. Bugun ham pogruskadamiz. Pogruskamizda 4 ta mashina, 3 tasi Kia Bongo Porter, bittasi esa zakaz asosida ketyapti. Toshkentga Palisade Hybrid 2025-yil yangi patsalafan. O'tgan hafta yuklaymiz dedik, ozgina portda muammo bo'lib qolib, to'xtab qoldi. Mana hozir bugun yuklayamiz, inshaalloh kelasi hafta dushanba kuni chiqib ketadi. Bu mashina yangi mashina. Zavoddan chiqib egasiga ketyapti inshaalloh. Kaligraf pozitsiyada 7 mestalik, eng fulli. Hamma funksiyasi kirgan. 7 o'rindiqli kapitanskiy sidina, luklar bor, alcantara, avtomat, orqa sidinagacha hammasi avtomat. 2025-yilgi Palisade juda chiroyli chiqdi. Hamdasi ekonomichniy, hybrid. Qiziqqanlar bo'lsa aloqa chiqarsizlar. Buni ozroq yurganlari ham bor. Probek 2000, 3000, 4000 liralari ham bor. Ular ozgina arzonroq bo'ladi. Yangisi ozroq qimmatroq bo'ladi. Barchamizga nasib qilsin. Porterimiz ham 3800 probek. Bu mashinamiz sotiladigan mashina. Yo'lda ham sotamiz, eng full komplektatsiyada, mexanika. Ko'pchilik bizda mexanikani olishadi. Mexanikasi hadeganda chiqmasdi, bir uchrab qoldi. Probegi ham yaxshi, holati ham zo'r mashina. Displeylargacha bor. Yigirma 24-yil, yurgan probegi 3849. Cruise control, climate control, hamma narsasi bor. Orqa tumkalari ham yangi. Kia Bongo 22-yil. Eng full komplektatsiyada bu ham. Bu mashinamiz ham sotiladigan mashina. Ishqibozlar ko'p buni. Zavodskiy propan. Toza, hech qayerda petno kraskalari yo'q. 2022 4-oy. Sariq salon. Zadniy kameragacha bor. Zadniyni urganida orqani ko'rsatadi. Probeg 18000. Probeg ham inshaalloh o'ziniki. Mashinaning holatiga qarab baho berasizlar. Va oxirgisi Kia Bongo elektromobil. Buni zakaz asosida ketyapti bu ham. Qo'qonga ketyapti. Buni probegi 15400 shunaqa. Inshaalloh bugun hammasini yuklaymiz, yuklash jarayonini olib boramiz. Qiziqqanlar bo'lsa, zakazlar bo'lsa aloqa chiqarsizlar. Mashinani turidan bor, qanaqasidan desani olib beramiz, inshaalloh jo'natib beramiz.